Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa biz Jizzax G'alla-Oroldamiz. Mana shu obyektimiz mana 2 kun bo'ldi tugaganiga. Bir qisqa videocha qilgandim. YouTube'ga qo'yib olganim yo'q, gruppalarimda bor. Xudo xolasa mana bitdi bu obyektimiz. Shu yerdan qisqacha obzorcha qilib turib, endi Jizzaxda ham polni ish qilib bera olamiz, Jizzaxga ham. Chunki bu yerda ham muammo bo'lmaydi. Material yetkazib berib, bu yerda ham ishlab chiqarib yaxshi chiroyli qilib beramiz. Bu Jizzaxda G'alla-Orolda, mana shu yerda Toshkent trassa yo'li bor, Nuriya degan klinika bu yer. Shuni o'shaning orqasi. Endi xudo xolasa yana bir oylardan keyin o'sha yonbosh oldlari bilan polnosda qilib beramiz. Hozir bu yerda bitta qisqacha obzorcha qilib ma'lumot beramiz. Bu yer termopanel bo'lgan. Mana. O'zlaringiz ko'rib baho berasizlar ishga. Tilla chetida tilla nержавейкаларni ham hammasini o'zimiz kestirib tayyorlatib keldik. Buni. Prosta termopanel bo'lgani uchun bu yerda uголокlar qalin qo'ymasa, termopanel burchaklarini yopmaydi. Mana shunday ajoyib obyektchamiz. Bitta xudo xolasa. Bu yer общий mana shu burchakdan u yergacha 200 kvadratga yaqin, 190 kvadrat chiqarganman, bir ikki tomon ortgan. Termopanel. Bu Nuriya klinikasi mana shu yerda o'sha Toshkent Samarqand trassa bor, mana shu yo'l usti bu yer. Yo'l ustida. Bemalol bo'lsa yo'ldan o'tayotgan bo'lsangiz, boshqa shu yerga yo'llanishda ham kirib ko'rishlaringiz mumkin. Hamma joyga mana tilla nержавейкадан qilingan. Atkozlar chetlariga ham. Bu yerda Samarqandni o'zimiz ustalar qildi, bu yerda ham ishladi. Mana burchaklar, mana umuman g'ishchalar ham hammasiga e'tibor qilishlaringiz mumkin. Ideal mana burchakchalar. Bu yerda mana kolonnachalar chiqqan edi. Endi bu plita balkonni ko'tarib turish uchun mana shunday kolonna qilinadi. Bunga mana cho'tki qilinib, mana shunday tilla nержавейкаlardan qilindi. Buni rangi uchmaydi, nержавейкani ham yaxshisi. Issiq sovuqda rangi uchib yosh bir narsa bo'lib qolmaydi bu. Atkozlarga ham bu 3 santimetrlik termopanel bo'lgan. Ustiga mana g'ishchasi tayyor holatda quyib beriladi. Endi bunga mustahkamligi ham juda mustahkam. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Faqat zakaz 20 ya 25 kun oldin zakaz berilishi kerak. Chunki hozir zakazimiz ko'p. Sezon boshlandi. Sizlarga ham shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana e'tibor qilsangiz juda chiroyli, juda ajoyib bo'lgan. Endi balkon taglariga shpakulovka qilinib, kraska qilinsa ajoyib bo'ladi. Endi mana bu yonbosh bilan narigi yonboshini ham qildiraman deyapti, xudo xolasa. Shtobi issiq sovuqda yaxshi ushlab turadi bu, shuning uchun utopiyonni qilamiz deyapti polnosda. Bu yonboshda ham boshlanadi. Yana 1 oylarda. Hozir endi o'ziga ham yoqdi bu klinikaning egasi. Telefonda anaqa zakaz qilgan edi. Kelib joylarini ko'rib, hamma narsani chiroyli qilib berdik. Hozir pinoplastni ham qanaqaligini ko'rsataman, sifatini ham. Mana shu yerda atxotlar bor. Mana pinoplastimiz hozir yerda turibdi. Mana shunday kir bo'lib qolgan bo'lsa ham bitta suv bilan yuvilsa, top-toza bo'ladi bu. Pashti 0,5 santimetr toshning qalinligi, 3 santimetr pinoplix bu, pinoplastga chiqmaydi. Qattiqligiga garantiya buni. Bunday qo'l bilan bosib umuman kirgizib bo'lmaydi qo'lda bunga. Chunki juda qattiq bo'ladi yuzi. Atxotlari. Endi atxot chiqadi bundan, chiqmaydi bo'lmaydi. Chunki bu yerda burchaklar juda ko'p edi. O'shaning uchun atxot ham sal ko'proq bo'lgan. Atxot ham ko'proq bo'lgan. Material sifatiga e'tibor qilingizlar. Вообще мощный, четкий. Ham gladkligi ham, tekisligi ham, shoflar ham hammasi idealni chiqqan. Termopanel, gibka kamin, termotraventin, pinoblok, tomga lombos quyishlar, shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa qilsangiz, o'zim Sirojiddin
hamma zakazlar chiroyli qilib beramiz. Samarqand bo'ylab dostavka besplatni, Jizzaxga ham imkon boricha dostavkani besplatni qilamiz. Jizzaxga ham. Endi bu yerda Jizzaxda ishimiz, Jizzaxda ham shtobi o'sha yana bitta liniya ochildi bu yerda ham. Chiroyli qilib beramiz, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Burchaklariga ham shu yerda g'ishti bir-biriga kelgan burchaklariga ham e'tibor qilsangiz, juda ajoyib. Xuddi g'isht terilganday bu yerda. Endi hozir to'g'risi video olishga hech kim topa olmadim. O'shaning uchun uzun video olyapman. Videoda kamchilik bo'lsa uzr. Imkoni boricha endi harakat qilyapman yoritib berishga. Buni kvadratiga keladigan bo'lsak, 1 kvadrati 120 ming so'm narxlari. Mana shu terma panel 1 kvadrat 120 ming so'm. Ustidan uriladigan lak ham qo'shib beriladi, dastavka ham ichida bo'ladi. Gepka kamin keladigan bo'lsa, gepka kamin 55 ming so'mdan 85 ming so'mgacha bor. Xuddi mana shunday fasonda gepka kamin qilib bera olamiz. Bu endi utplet bo'lish uchun agar shkaturka qilinib, tekis qilingan devorlar bo'ladigan bo'lsa, shunday gepka kaminni o'zidan xuddi mana shunday fason qilib beramiz. Kanalimga kirib, mana shu Sirojning o'z kanaliga kirib, videolarni ko'radigan bo'lsangiz, o'sha narsa chiqarilgan. Gepka kamini ham hammasidan bor. Hozir nima aytib o'tayotgan bo'lsam, hammasidan bor mana. G'ishchalarga e'tibor qiling. Quyoshda endi telefonda ko'rinyaptimi yo'qmi? Yaltillab turibdi quyoshda. Yana nima bu? Asosan g'ishli devorlar bo'layotgan bo'lsa ham, shkaturka qilinmagan bo'lsa ham, prema terib ketsa bo'ladi. Pinoblokning ustidan, shlakka blokning ustidan ham prema mashina terib chiqarsa bo'ladi. Endi bu yer shkaturka qilingan edi, lekin shkaturka qilingan. Polnusda penaklikda yopishtirildi bu yer. Kafilnikli emas, penaklikda yopishtiramiz dedi Hazayn. Polni penaklik olib berildi bu yerga. Penaklikda yopishtirildi. Nuriya klinikasi. Agar yo'llar tushsa bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Men aytsalaringiz hammasi biladi bu yerda. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Faqat foydali video chiqaramiz biz. Mana shunaqa fasad bo'yicha nima bo'ladiganimiz, kafilchik kerakmi, boshqa kerakmi, hammasini qilib beramiz. Hammalaringizga katta rahmat.